Hammaga салюты, sizlar bilan Get Ready With Me va man Zarina Ergasheva. Bugun man Pushkinda premyerasiga bormoqchiman, myuzikl stilda, va shunga obraz tanlaymiz. Yubkasi o'sha paytlarga to'g'ri keladigan bo'lgani uchun xursand bo'lib ketdim shunaqa yubkam borligidan. Рубашка o'sha paytlarga to'g'ri keladi. Tugmalarini qaranglar. Vau, chiroyliligini. Кружева ni chiroyliligini qaranglar. Рубашка bilan yubka to'g'ri kelishi o'sha paytga прям 10dan 10. Bu yerda Shohruxxonni esladim. Keyin tezroq kiyinishga harakat qilyapman, chunki kech qolyapman. Va bu yerda bitta detal yetmayapti. Yana двойка mni tepasini kiygim keldi. Manimcha, sochlarimga ham baho bersalaring bo'ladi. O'sha paytlarga to'g'ri keladigan qilib stilda qildim sochimni. Пояс imni qattiq tugayotganimga hayron qolmanglar. Taliyam kichkina, shuning uchun ham bu норм. Nafas ola olaman. Menga bu oson judayam. Obrazimni qarang. Vau, chiroyli chiqayotganini, o'xshayotganini. Vau, vau. Tepaga nimadir yetmayapti.